imom Hasan tavallud topganlarida Rasul akram alayhissalatu vassalom kelibdilarda, qani meni o'g'lim, meni o'g'limni beringlarchi, qani meni o'g'lim, qani ko'raychi deb imom Hasanning roziyallohu anhuning o'ng qulog'iga azon aytganlar. Va ba'zi rivoyatlarda chap quloqlariga takbir aytgani ham bor deyiladi, lekin mashhur rivoyat faqat o'ng qulog'iga azon aytganlar. Ammo boshqa salaf solihlarimiz boshqa rivoyat, boshqa dalillar asosida chap quloqqa ham azon, chap quloqqa takbir aytishni demak joriy qilganlar. Shuning uchun mana bu sunnat bo'lib qolgan. Farzandlarning demak qulog'iga azon takbir aytish. Nima uchun? Mana shuni o'zida juda katta hikmat bor. Biz quloqimiz ochilishi bilan, dunyoga kelishimiz bilan birinchi bo'lib islom shiorini, Allohning kalimalarini tinglaymiz. Ya'ni dunyoda bizga aytilgan birinchi chaqiriq namoz. Voy namozga kel, to'g'ri namozga degan gap bo'ladi. Afsuski bu nidoni biz qulog'imizga tug'ilganimizda qabul qilib eshitganmiz, lekin unga javob bergunimizcha gohida 30-40 yil, 50 yil o'tib ketib qoladi. Afsus. Aslida tug'ilish bilan qulog'iga azon aytilyapti. Demak, aqli to'lishi bilan birinchi qiladigan ishi namoz bo'ladi mo'min kishining. Shuning uchun demak islomdagi har bir amalni sunnat bo'ladimi, mustahab bo'ladimi, juda katta hikmatlari bor. Va mana shu azon aytilgan bolaga demak Ummu Sibyon degan jin zarar qilmaydi deganlar Rasul akram alayhissalatu vassalom. Shuning uchun bolalarga eng yaxshi ruqiyalardan biri azon. Gohida shunaqa chirqlab yig'lagan paytda qulog'iga azon aytsangiz tinchib qoladi.